Assalomu alaykum, Venstor kuzatuvchilari. Bugun biz Lorens mehmonxonasiga ventilyatsiya tizimlarini qilib berdik. Kelinglar, birga ko'rib chiqamiz. Bu Lorens mehmonxonamizni restorani. Bu yerga havo so'rish uchun ventilyatsiya tizimlarini qilib berganmiz. И bu yoq tarafidagisi havo berish uchun, ko'chadan toza havoni olib kirib berish uchun. Bu mehmonxonamizni кухонный zonasi bo'ladi. Laren mehmonxonamizni restoraniga ham кухонный zonasiga yuqori sifatli ventilyatsiyadan foydalanganmiz. 3 ta zon qo'yib berganmiz. Кухонный zonada ventilyatsiya tizimini qanaqa ishlashini hozir ko'rishingiz mumkin. Restoranimizni ventilyatsiya tizimi shu xonada joylashgan. Bu yerda канальный ventilyatorimizdan 70 ga 40 dan ikkita qo'yilgan. O'rtaga rekuperatorimizdan bitta o'rtaga rekuperator qo'yilgan. Bu mehmonxonamizni санузел larga круглый канальный ventilyatordan foydalanganmiz. Hozir ko'rsatib o'tganimizdek, restoran qismiga esa kirish chiqish qismiga радиальный канальный ventilyatorlardan foydalanilgan. Endi рабочий zonaga keladigan bo'lsak, bu zondlarimizga, ko'rib turgan zondlaringlarga центробежный ventilyatorimizning 1162 modelidan foydalanganmiz. Sizlarga ham xuddi shunaqa ventilyatsiya sistemasi kerak bo'lsa, Venstorga murojaat qilinglar. Layk va подписка bosish